ilmga asoslanishimiz kerak. Oldin bu topshiriq deylik Shermatovga, keyin Saidovga berilgan bo'lsa, u yerda endi vazirlikning nomi o'zgargan, maktabgacha va maktab ta'limi deyilganda va qavs ichida Umarova degan familiya turibdi. O'sha 200 ta maktabga ajratilayotgan mablag' bilan 10 ming ta maktabga ajratilayotgan mablag' bir xilda. Chet eldan o'qituvchilarni jalb qilish bu qanchalik samara beradi deb o'ylaysiz? Boshqa davlatlar yo'l qo'ygan xatolarni qaytarmaslik imkonini beradi. Siz nima deb o'ylaysiz? Umuman ta'limda xorij tajribasini ko'chirish qanchalik muhim? Ko'p davlatlarda darsliklarni davlat yaratmaydi. Ularni birontasida aynan darslik bu mo'jizaga olib kelganligini ko'rmaysiz. Boshlang'ich sinflarga ishlab chiqilgan darsliklar bilan tanishdingizmi? Darsliklar o'rtasida uzviylik bog'lanish yo'q degan bir fikrni bildirishyapti. Hammaga teng, hammaga bir xilda sifatli ta'limni ta'minlashingiz kerak. O'sha eng minimal kirish balli 56 balni ham yig'a olmayapti. Quruq raqamlarni, quruq o'sha darslikda berilgan faktlarni yodlaydigan avlod kerakmi yoki fikrlaydigan avlod kerak?